Aka narx qancha buni? 6 yarim. Barakat bormi? Ha? Barakat bor, chiqaring. Barakat. 6.5 million. Novos. Hozirgi mavsum ko'rsinlar. Assalomu alaykum. Narxi qancha deyapsiz aka? 10 million. Million so'mga baho aytyapti egasi. Bu akamning gaplashiga suv olishdi. Kezmilar? Aka narxini qancha aytyapsiz? Yiliga 5 million 600 ming so'm narx aytyapti egasi. Narx qanaqa ekan aka buni? Narx 7 million. Narx qancha buni? 42 yarim. Sekin qulaq aka. Ha, novasmi bu? Majon. Kunachi? Narx qancha? Majon, hamma novasmi deb so'rayapti. Novas bo'lishayapti shekilla, qo'lpoqli. Qancha qilyapsiz? 5.5 million. 1 million 500 ming. Qolagan, vale. Narx qancha ekan? Hal qilmasin. Nima qaychidan? Nechta aytyapsiz? Qaychini qaynoq. Jonni og'riydi. 1 million 400 ming. Bu narx qancha bu? 12 dan kam. 12 dan kam bor.
1 200 000 so. Ben onda. Meli meli yaxşı bu ay koğuz həmişə yol atır. Vaqe. O qatın dörd qat var hələ. Rafin is plug aka? Qismir. 1.2 million so'm. Gəmlərgə başqa tutmuydum. Çaxın də. Ana da. Şu abinin. Bu sol. Solo verin. Evet, tek el. Tek el iken, 1 milyon 300 bin son. Biz uça bu, ne var mı? Bu ne acı? Ne ispil ne var? 1 yarım milyon, 1 milyon 700 mi? Tava narxini nech pul? Beravering. Qancha etyapsizlar? Beravering, to'r beravering. To'r. To'r million. Ya pul. Ayda o'zi ham beraman 5 tonnaga beraman. Ya iloji yo'qsa bundan boshqa pul yo'q-da. Yo, endi nacha? Xijolat bo'lmaydi, bo'ldi. Bundan xijolat bo'lmaydi, bo'chman. Hammachi bersiz olib chiqib ketdi. Yo'q, yo'q, beraman. Bu to'liq qizil olsa ham mayli. Ya, 33 qilyapti-yu. Aka, nechta pul? 5 million. Beş milyon. No was. Bopta. Aka narxini qancha aytyapsiz? Narxini. 6 yarim. 6 yarim million. No was. Bor qoldi belgilar demaydi. Qoldi kim oldi? Qaramlarni uzatib yubordi.
Men ozordi bol oldim, qolar shu yerda ekan mana. Tovon narxini nechta qilyapsiz? Narxi nechta? 7.5. Rozi Qo'ygan narxi qancha etyapsiz uni? 7 million kami bor. 7 million kami bor. Yelik etti. $5,700,000 sen kılıç yaptı. Ben şimdi aldım ben. Ne was? Aka narx qancha buni? Narxi. 6 million deyapsan. 6 million. Aka narxini necha pul aytyapsiz? 5 million. Bolasi xuno ajin akana? Birinchi tug'i suti yo'q-a? Bor, 4 litr suti. 4 litr suti bor. Tova qancha bo'ldi bu? Sakkizga egalari berishmadi. 9 million narx etishgan. Ha,
Benim aşağıdan korup kola oldu, boktu. Peki çıkardı mı? Konu acil. 4 milyon 900 bin sene sağda oldu. İki litre su var aga. Navaz, biz oca. 2 milyon 900 bin sene sağda oldu. Hazır pırsak yükle açtım hala. Hakan narx qancha bo'ldi buni? 6 million 200 ming so'm. Juvon qancha bo'ldi? Novos. Ammo yaxshi Ke 8 million so'm qilishdi. Qaysini? Qancha? 8. Aka narx qanaqa buni? 7.5 deyapsiz-ku. 7.5. Mushlar 40 ming. Qaysini degan qaysi? 7.5 beradi. 7.5 million. Narxini qancha qildingiz aka? 73. Yetti million 300 ming so'm. Novos. To narx qancha buni? Qancha qildingiz? 8. 8. Ha, beylar boshiga. Qadrli 8 million. Aga nechta vardi? 8 million.